nur invest akademiya investitsiya va moliya haqida fundamental bilim aksiya aksiya bu kompaniya egadorlarining ulushi qimmatli qog'ozlar ham deb yuritiladi aksiyaning egadori ya'ni aksioner kompaniyaning aktivlariga va daromadlariga egalik qilish huquqiga ega bo'ladi tasavvur qiling stiv kompaniya ochmoqchi unga 100 ming dollar kerak ammo bankdan olishni xohlamadi uning o'rniga stiv 10 ming dollar o'zidan sarmoya kiritadi va uning g'oyasini ma'qullab 10 ming dollardan beradigan to'qqizta sarmoyador topadi evaziga u har bir investorga kompaniyaga o'n foiz vakillik qilish to'g'risida shartnoma beradi har bir shartnomada kompaniyaning aktivlariga 10 foiz egalik qilish huquqi bo'ladi shu jumladan binolarning qurilish materiallarining va kelajakdagi daromadlarining ham o'n foizini o'z ichiga oladi bir yildan keyin kompaniya daromadga chiqsa va uning umumiy qiymati ikki yuz ming dollarga yetsa bu har bir kompaniyaning ulushi yigirma ming dollarga baholanishini anglatadi ya'ni ikki yuz ming dollar o'nta ulushga bo'linadi bu tikilgan o'n ming dollarning ikki barobari bo'ladi ilk investorlar o'zlarining aksiyalarini 100% foiz foyda bilan kompaniyaning boshqa sarmoyadoriga sotishi mumkin aksiyalar mana shunday ishlaydi aksiyalar har kuni katta birjada sotiladi va sotib olinadi videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat o'z fikr va savollaringizni izohlarda qoldiring ko'proq foydali va qiziqarli ma'lumotlar uchun obuna bo'lishni unutmang amerika aksiya birjasida investitsiya va trading qilishni bizning kitobdan o'rganing investitsiya va tradingda million daromad bu zamonaviy soha va birjaning fundamental hamda nazariy bilimlarini ushbu kitob orqali o'rganing hamda investitsiya qilishni boshlang kitobda hatto amaliy video darsliklar ham mavjud kitob ichidagi qr kodni skanerlang va videolarni tomosha qiling kitobni Uzum market orqali yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali xarid qiling ushbu video darslik iso media bilan hamkorlikda tayyorlandi sizga ham Media xizmatidan foydalanishni tavsiya qilamiz